Assalomu alaykum ahli o'zbegim, ahli YouTube. Sizlar bilan Asqar o'z TV kanali. Men Asqar Yaxshiyev. Bugungi mavzuyimiz bir kerakli, har bir oilaga kerakli bo'ladigan narsani yasaymiz. Bog'chalarda turadigan shilanglarni o'rab qo'yadigan chambarak. Qo'lda har birini qo'lda yasab ishlatsa bo'ladigan narsa. Har bir odamga kerakli bo'ladigan narsa. Bizga kerak bo'ladigan narsalar, temir, nimalar kerak bo'lishini hozir aytib o'taman. Xo'sh, bizga kerak bo'ladigan narsalar 2 dona mana shunday tunukadan kesib tayyorlab qo'ydik. Oldindan tayyorlab qo'ydik. 2 dona pachimlik. Mana bunday uzunlikdagi temirlar, truba 50lik truba. Bu o'sha apparatimizni eni 30 cm bo'ladi. Shunga ko'ra kesib tayyorlab qo'ydik. Uni keyin maydaroq yana bir truba, keyin suvarishni apparat, kesadigan apparat, tarsofka. Shu ivir-zivir narsalar kerak bo'ladi. Qani bo'lmasam boshladik. Siz bilan birga yasaymiz. Kuzatib boring. Kanalimizga obuna bo'ling, like bosishni unutmang.
aziz yurtdoshlar, aziz obunachilarim, yasagan narsamiz bu yasab tugatdik mana. Buni ko'rinishi mana shunday bo'ladi. Hozir endi buni ishlash tartibini ko'rsataman. Ha, mana bu yerda ham bir hafta oldin yasagandik. Ba'zi sabablarga ko'ra videosini chiqara olmadim. Agar chiqayotgan videolarimizda kamchilik bo'layotgan bo'lsa, uzr so'rayman. Kanalimizga kiring, ko'ring. Yoqsa obuna bo'ling, like bosing. Mana kecha bir dona yasagandim. Olib kelib montajini qildik joyiga. Mana qarang, mana. Shangni ochib, hovliga gullarga ikkan narsalarga suv qo'yib, maza qilib o'tirasiz. Buni qarang. Har bir oilada bo'lsa bundan ziyon qilmaysiz. Bunga ko'p xarajat ham ko'p ketmaydi. Uydagi parcha temirlardan yasab qo'yaverasiz. Yasalishi ham ko'p emas. Oshib borsa
1 soat, 1,5 soat vaqt olar ekan. Mana gullarga, bog'chalarga suv qo'yib, mana qilib o'tiraverasiz. Kanalimizga kiring, ko'ring, obuna bo'ling, like bosishni unutmang. Ko'rishguncha xayr. I gave you my heart.